Ovqat pişeydi bu qaldı, qarab tır xopmu? Oy, nə canı siyey. Oy. Bir bamanı oyla bilan quda bolu yapmız. Eslesem, xursan bop gidi yapman. Kuyovumuz yam, işi tayın. Obruli joyda işleydi. Mən uçraşıb, gəpləşib oldum onası. Bolacaq yo bilan. Hakikaten hem. Cüden akıllı yigit eken. Yoktu mu? Yoktu, yoktu. Anca özünü bozu eken. İşkili bu Erkatoy kızını yürge soğulsa buldu. Ne giyindi Erkatoy bularken? Kızım yaş bu sayan, iyisli hoşlu kız. Ha, etken de onası. Bu kudalar tuyunu tezleştiremez diye şey yaptı. Ne dediysen? Ben de mayam derdim. Böyle digen işi bir hesapta bu geneyem yakışı. Doğru ki... Lekin şu Şahrizoda kızım kelin bulup ketip olsa... Şu onu soğunu şöyle yapman da olasın. Ana, gördünüz mü? Kızınızı siz erkeletesiz. Yani nukul menge yaparsız. Ay, hala bir çıraylı aile kursun kızım. Bana şu yüden yavarlarımız yugurup yursun. İlahim, aytkenin kesi onası. Qilib qiziz. Ana u betayin asli dinini unutsa bo'ldi. Bu gapni hech kim bilmas. Shahrizoda pishib qopdi-ku. Dadasi keling, ovqat suzaman. Shahrizoda ki. Alo. Shahri qattasan? Aslida nega? Yig'ladingmi Shahri? O'ytaman. Ko'rishib olaylik. Har doimgi joyimizda. Shahri, bana taşıp ketaverasan mı? Nahotki, bana taşıp boshqasiga o'rgatib ketaverasan mı? Qanaqasiga? Sevgimiz, muhabbatimiz nima bo'ladi? Kurashmaysan mı? Ota-onam ro'yiga qarshi chiqa olmayman. Dadangga aytdingmi? Oyimga aytganman. Shuni o'zi yetadi. Ular rozi emaslar. Sabab nima? Aha. Balki ota-onam ajrashib ketishgan ekanmi? Yoki nima o'qimaganimgami? Nega rozi bo'lishmaydi? Gapir, Shahri, gapir. Jim o'tirma. Biz boshqa gaplasha olmaymiz, albatta. Shahri. Shahrizoda, nimaga uxlamayapsan? Uyqum kelmayapti. Sen bizdan xafa bo'lma qizim. Ota-ona har doim farzandini baxtini o'ylaydi. Baxtsiz qilib qo'yishdan juda ham qo'rqadi. Shuning uchun 7 o'lcha bir kesadi. O'sha yigitini bir paytlar otasi onasini tashlab ketgan ekan xiyonat qilib. Otizin toy bo'sadi deyishadi.
aslida neki, unaqa emasli. Ular meni sevadilar. Qizim. To'ydan oldingi sevgi muhabbat shunchaki o'tkinchi havas. Bu o'tib ketadi qizim. Haqiqiy hayot to'ydan keyin boshlanadi. Turmush o'rtog'ing yoningda og'ir yengil kuningda turganida hayot tashvishlarini birga yengganlaringda o'rtada muhabbat paydo bo'ladi. To'y bu haqiqiy hayotning boshlanishi. Odamzod sevgi, sadoqat bilan baxtga erishadi qizim. Shu gaplarim quloqingda bo'lsin, tushundingmi? Bo'ldi endi. O'zingni qo'lga ol. Kirib uxla. Hammasi yaxshi bo'ladi. Dadang bezovta qilmaylik. Barqa. Qiziq. Nima uchun to'ydan oldin men bilan uchrashuvga chiqmadingiz? Nima farqi bor? Baribir taqdirim hal bo'lgandi-ku. To'g'ri. Lekin baribir ham sizga qiziq bo'lmadimi? Turmush o'rtog'im kim ekan deb. Mayli. Sizdan ko'p narsa so'ramayman. Faqat mana shu uyda ota-onamni rozi qilib, xizmatlarda bo'lib, o'ynab kulib chiroyli hayot qursak biz. Kelin emas. Qizdek yursangiz, shundagina juda ham baxtli bo'laman. Meni ko'nglimchi. Ko'ngil? Ko'ngil. Qaniydi? Bu dunyoda faqat ko'ngilga tayanib ish qila olsak edi. Mayli. Sizni tushundim. Bugun juda ham charchagansiz. Siz yotib dam oling. Men esa boshqa xonaga chiqib, bugunchalik uxlab turaman. Yaxshi tamam. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat, Odina opa, o'z yaxshimisiz? Rahmat. Mana to'ylaringiz ham o'tib oldi. Bir ham chiroyli bo'ldi to'ylaringiz. Hamma havosi keldi. Mana shunaqa hammadan ham shunaqa kam xarj, isrofgarchiliksiz, ortiqcha xarajatlarsiz to'yli bo'lsa qanday yaxshi mana qani. Ha. Shunaqa chiroyli, shunaqa yaxshi bo'ldi. Loy bolalaringiz baxti ham shunaqa chiroyli bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Rahmat. Mana qizlarimiz bor oldinda, Xudo xolasa. Sizlar ham oltin baxt tilayman. Rahmat. Qani kelin boshi. Assalomu alaykum. Shukr. Ko'p yashang, kelin boshi, baxtli bo'ling. Başı çaydan quyi. Çaydan quyi, men uzataman. Zaram bosh kelin bo'lganmiz. Chaqchoqlar chiqib qoldimi to'ylar? Ha, istolar. Xudoga shukr. Mana chiroylikkina kelinlarni tushirib, baxt shunaqa chiroyli bo'lsa, xizmatingizda bo'lsa, ko'st emasa yoshligi aytganingiz kelsin. Shuna rohatini ko'ringlar, ilohim.
Oley sana Barxon. Kız poşşalar. Aslidan mana hujjatlar. Xatolari bor ekan. Hisobchi qaytarib beri, ko'rib chiqarsan. Voy. Har kuni har kuni xato topishadi bular. Hisob kitob ishlarida xato qilishga haqqimiz yo'q, bilasan-ku. 3 martadan tekshirib chiqdim-ku. Yana ko'rib chiq. San tajribang kamlik qilyapti. Qolaversa moliyaviy hisob kitoblarda doğru bacarış için okuyun kemliğe kılıyordu. Hapsalamam oldu bir korku. Ziyade, bitti iltimasın bu arada yordu mesela. Neden? Ha, senden. Şimdi bitti joy odamımız, hamkasımız. Yo'da masen bitta iltimosim bor edi, juda katta. Hozir bitta raqam beraman. Shu raqamga qo'ng'iroq qilib onasidan Shahrizodan raqamini olib berasan. Nimaga endi men? Ziyoda. Axir erkak kishiman-u. Uydagilar telefon raqamini olsa bo'lmaydi. Sen o'rtog'iman deb telefon qilib ber. İltimos. Mana shu raqam. Shahrizodan. İltimos. O'zingni telefoningdan. Iltimos. Ko'p narsa so'ramayapsanmi? Ziyoda, iltimos. Bo'pti. Chaqiryapti. Assalomu alaykum, xolajon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, qizim? Rahmat. Shahrizodani mumkinmi? Men dugonasi bo'laman. Shahrizoda to'ydan oldin telefonini uyga tashib ketgan. Ha, shunaqa deng. Erini nomerini so'rab, erini raqamini. Turmush o'rtog'ini telefon raqamini bera olasizmi? Turmush o'rtog'ini? Mayli. Yaxshi bo'lardi. Ha, unda yozib oling. Rahmat xolajon. Xo'p, rahmat. Voy, baraka topkur, baraka topkur. Endichi? Shu raqamga qo'ng'iroq qilib Shahrizodani so'rab ber. Esing joydami? Turmushga chiqqan qizni-ya? O'ylab gapiryapsanmi? Aslida ushla. Ziyoda. Mani chun. Shahrizodani menda omonati bor. O'shani bermasam bo'lmaydi. Juda zarur, juda zarur. Mani ham chun. Iltimos. Bo'pti. Rosa ezma bola ekansan-da. Iltimos. Rosha. Oy qilib shu taxtot bo'llaring, tezlashtirlaring. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shahrizodani telefonga mumkinmi? Kim bu sen? Men o'rtog'i edim. Men ishda edim hozir, Shahrizoda uyda. Ha, shunaqa deng. Ishda ekan. Anchadan beri gaplashganimiz yo'q. O'shanga bir gaplashay deb telefon qilayotgandim. Unda uy raqamini yozib olib qoling. Ha, yaxshi bo'lardi. Yozing. Xo'p. Aha. Rahmat. Katta rahmat. Bo'ldimi? Xushlik. Rahmat, rahmat joning sog' bo'lsin. Ha.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, yaxshi. Charchamadingizmi? Ha? Rahmat. Dadam bilan oyim uydalami? Hı, uydalar. Televizor ko'rishyapti. Ovqat tayyor edi. Siz o'raymi? Hali o'zilaymi deylami? Yo'q, sizni kutib o'tirdik. Mayli. Ochig'ini aytsam, juda ham qornim ochdi. Oila bo'lib bir ovqatlanar ekanmiz-da. Aytgancha, boya dugonangiz telefon qilgandi, sizni so'rab. Uyga raqamini berib yuborgandim, gaplashdingizmi? Yo'q, hech kim qo'ng'iroq qilgani yo'q. Balki eshitmagandirmiz. Ha, bo'lishi mumkin. Mayli, unda siz ovqatingizni tayyorlayvering. Men esa kiyinib chiqaman. Xo'p. Sizga bitta savolim bor edi. Qanaqa savol? Taqdirga ishonasizmi? Qanaqa savol bu? Voy, nimaga kulasiz? Men sizdan jiddiy so'rayapman. Kulmadim. Xo'p. Taqdirga ishonasizmi degan? Ana, ko'rdingizmi? O'ylanib qoldingiz. Shahrizoda. Agar sen bilan turmush quradigan bo'lsak, ana o'shanda taqdirga ishonaman. Bu nima deganingiz? Bu deganim biz bir-birimizni sevamiz-ku. To'g'rimi? To'g'rimi? Dedim-ku. Ana o'sha sevgimizni taqdir baxtga qo'msa, ana o'shanda taqdirga ishonaman. Rostdan? Ajoyib javob bo'ldi. Ha. Ajoyib sovg'am ham bor. Qanaqa? Faqat ko'zingni yub tur. Hop, yub. Shu ikkita kaftimning bittasida san uchun atalgan sovg'a bor. Topsang senga. Agar topolmasam-chi? Nimadir o'ylab topamiz. Bunisi. Nega aynan bu? Chunki yuragi yaqin. Qoyil, qoyil, qoyil. Ana, topdim. Topding. Vau, namcha chiroyli. Xuddi o'zingga o'xshagan. Bu mengami? Albatta. Shahrizoda. Bu zanjir. O'sha sen aytganingdek taqdir zanjiri. Shu zanjir ikkalamizni bog'lab tursin. Rahmat. Bir umrga. Yarashdi. Yarashdimi? Yarashdi. Rahmat. Juda go'zalsan. Menga juda ham yoqdi. Xuddi ko'zlaring kabi yaraqlab turibdi. Rahmat. Ha, kelasizlarki rasm uchamiz. Aslidan hujjatlar tayyormi? Qaysi hujjatlar? Xayoling qayerda? Kecha hujjatlarni qaytarib berganmi, to'g'rilab chiqdim. Mana to'g'rilab o'tiribman ushularni. Mana. Bo'la qolmaysanmi ishga kelishim bilan direktorga olib kirishim kerak edi. Namuncha shoshirmasa shuni. Baribir hisob-kitoblar oy oxirigaku. Avval ishlagan joyingda shunaqa bo'lgandir. Bu yerda oyni boshida topshiriladi. Bu mani birinchi ish joyim.
Xizmatdan kelganimdan keyin o'qishga kira olmasdan Kenshotga ishga kirdim. Hali diploming bo'lmay turib ishlayapsanmi? Ayyo. Buxgalter kurslarini bitirganman. Ha, moliyani ham bitirganman. Bo'la qol. Aqlli direktorga olib kirishim kerak hujjatlarni. Ziyoda. Bu savob ishni bir qising oxirgacha qilib qo'y, iltimos. Nima? Eslaysanmi, senga bitta raqam bergan edim. Billa olgan edik-ku o'sha raqam. O'sha raqamga yana bir qo'ng'iroq qilib ber. Iltimos. Hali ham shu gapni olib yuribsanmi? Ziyoda, to'g'risini aytsam, uni omonatini haligacha bera olganim yo'q. Qattaligini topolmayapman. Qatga kimga olib borib berishni bilmayapman. Iltimos, kech shuni oxirgacha bitirib qo'yilish shu ish keyin senga so'z beraman. Boshqa seni ham bezovta qilmayman, boshqa telefon ham qilmayman. Xo'p? Seni esing joydami? Tinch qo'y bechora qizni, u turmushga chiqqan bo'lsa. Ziyoda, sen xo'p degin, shu omonatdan qutulib bo'ldi. Ziyoda. Mana. Shundoq. Uy raqami. Iltimos. Voy jonimga tegding aslidan. Shu bilan qutulamanmi? Alo? Alo, Shahrizoda qizim. Dadajon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Rahmat, o'zing yaxshimisan qizim? Rahmat, yaxshiman. Yangi xonadonlarga ancha ko'nikib qoldingmi? Ha, ko'nikib qoldim. Qizim? Labbi? Mendan xafamisan? Qizim, men seni baxtingni o'yladim. Bizni rozi qilib Ulug'bekka turmushga chiqqaning iloyim toleying bo'lsin bolam. Sen o'zingdan tinchib ketsang biz ham sendan rozi bo'lamiz. Dadajon, sizlarning yuzingizni yerga qaratadigan ish qilmayman. Rahmat qizim. Rahmat. Iloyo baxtli bo'linglar. Rahmat. Band tushyapti. Yana bitta. Yana bitta qilib ko'r iltimos. Ziyoda. Bitta deb bo'lmaydi-ku, ikkinchisi halol. Yana band. Bo'ldimi? Yaxshi o'tiring. Mayli qizim. Oy, Xudoga shukr, topshirib chiqdim. Ha, bo'ldimi? Ha, yonlarida odam bor ekan. Xato chiqmasa bo'ldi. Bu yangi hujjatlar aytgandek. Sen imzoying kerak. Nominga rasmiylashtirilibdi. Xatoni-ku topishmaydi. Ha, bu qanaqa hujjat o'zi? Yangi shartnoma ekan. Qaytarib olib kirishim kerak. Tezroq bo'la qo. Ha. Pul qo'yishim kerak. Hmm. Xo'p, qo'y mayli. Xo'p. Katta odamlarni imzosi kerak ekan. Ha. Faqatcha bitta shartim bor. Qanaqa shart? Seni shartlaringdan ham odam qo'rqib qoldi. Kechagi tugallanmagan ishni tugatib qo'yaylik. Hali ham shu gapmi? Yo'q. Ziyoda. Yo'q dema. Qo'l qo'ymamiga. Bo'la qol. Bo'ldim. Bunisiga ham
Bo'ldi? Bo'ldi. Endi Ziyoda, iltimosingiz, iltimosim. Mana shu raqamga yana bir telefon qilib ber. İltimos? Bu buyruq. Seniki iltimos. Hop, Hazrat oliyalari, iltimosimni rad qilmasiz. İltimos. Mana mana shu raqamga. Aslidan jonimga tep ketding. Oxirgisi. Qutulamanmi shu bilan? Qutulasan. Yana band. Xohlasang o'zingga eshitiraman. Nega unaqa qarama? Bo'lishi mumkin emas, har kuni har kuni. Mana eshitib-ku. Menimcha senga noto'g'ri raqam berishgan. Band, band. Rahmat Ziyoda. Bo'pti, boshliqning yonlariga kirishim kerak. Ziyoda. Nima? Bu senga. Choy bilan. Rahmat. Alo. Alo, gapiring. Eshitilmayapti, kim bu? Voy, uzr. Kechirasiz. To'xtang. Chiqib ketmang. Nima? Shunchalik qo'rqinchlimanmi? Meni ko'rib qo'rqib ketdingiz. Aytgancha. Shunchaki pasportim kerak edi. Shunga kirgan. Va'da berganimda halolim bo'lsangiz ham toki o'zingiz rozi bo'lmaguncha sizga qo'lim uchun ham tekkizmayman. Halolim bo'lsangiz ham, toki o'zingiz rozi bo'lmaguncha sizga qo'lim uchun ham tekkizmayman. Onam haqlari. Hozir baxtim juda chiroyli. Ulug'bek akamdek erkak boshqa topilmaydi. Qaynona, qaynotam ham tilli odamlar. Oldin ko'zim ko'r bo'lgan ekan. Yoshlik qilganman. Aslidan akaga bo'lgan tuyg'ularim yoshlik hislari ekan. Hammasi o'tib ketdi.
Shahrizoda. Rahmat. Alo? Shahri? Bu men. Qalaysan? Aslida nakasiz? Shahri bormisan? Shunchadan bir qo'ng'iroq qucha olmadim. Siz yeganmisiz? Meni turmush o'rtog'im bor. Shahri, menga buni qizig'i yo'q. Men sen umuman esimden çıkarganim yok. Har doim hayolim sende bo'ldi. Bas qiling yeter. Bir paytlar bu gaplarim senga rosa yoqar edi. Yana ayting deb quloqingni tutarding. Men bo'lsa quloqingni shibirlardim. Endi yoqmay qopti-da. Men erli ayolman. Taqdirga tan bering. Tushundingizmi? Boshqa qo'ng'iroq qilmang. Shahri, ajrash. O'zim senga uylanaman. Nima? Nima deyapsiz? Taqdirga tan bering dedim. Men erli ayolman, tushunyapsizmi? Erli ayolman. Shahri, muhabbatimiz nima bo'ladi? Shuncha qilgan ahd paymonlarimizchi? Hammasini unuting. Hammasini unuting. Taqdirga tan bering dedim. Taqdir? Taqdirga tan beramanmi? Sani esingdan chiqib qoldimi? O'sha paytlarda men taqdir bo'yningga zanjir qilib ilib qo'yganman. Esimdan chiqqani yo'q. O'sha zanjirmi? Olib bor beraman sizga. Bo'lmasa o'sha joyda ertaga soat 12 yarimda ko'rishamiz. Men bora olmayman. Agar kelmasang esingdan chiqarma. Men telefon qilishdan to'xtamayman. Tushunarli-a? Shoshmang, to'xting. Allo. Labiyojon. Kim ekan telefon qildi? Adashib tushib qolishibdi. Oxirgi paytlarda qo'l qo'ng'iroq qilishadi-da, javob berishmaydi. Mayli. Salom alaykum akalar. Yaxshimisiz, sizlarsiz. Ulug'bek akam cho'skalar tushdimi? Tushdi. Ularni qayerdan topsam bo'ladi? Hozir chaqirib beraman. Bo'ldi, yaxshi bo'lardi. Ulug'bek. Labbay. Siz so'rab kelishdi. Hozir. Salom alaykum. Va alaykum assalom. Ulug'bek aka sizmi? Ha. Xo'p. Uzr, tanimadim sizni. Meni tanimasligingiz aniq. Siz ko'p tanimaysiz, lekin mana sizni xotiningiz Shahrizoda yaxshi taniydi. Aka. Ey, xolos. Mana xotinim ismini tilingga olmagan, tushundingmi? Kimsan sen? O'zingni bosing.
O'zingizni bosib oling. Bizga xotiningiz bilan birimizni sevamiz. Hazillashasanmisan? Hazillashadigan yoshda emasmiz aka. Ishonmasangiz, mana buni bitta tomosha qiling. Shunaqa gaplar aka. Agar bunga ham ishonmayman desangiz, ertaga soat 12:30 da sohil bo'yidagi kafeda kuting. O'z ko'zlaringiz bilan ko'rasiz. Yaxshi bo'ling aka. Kemandilar. Hiç unaqa odati yo'q edi. Kech keladigan. Nima bo'ldi-ku? Kelib qolarlar. İşte ushlanib qolgan bo'lsa kerak. Nima bo'ladi? Shunaqa bo'lsa kerak. Hammayla siz borib dam oling. Kechkesi to'q keladi-ku. Mayli, boravering bo'lar. Sorry. Bugun ota-onamni ko'rgani borib kelsam maylimi? Nimaga aynan bugun? Oyimlarni sog'indim. Mayli. Unday bo'lsa, siz kiyinib chiqing. Ben sizi o zaman alıp koyayım. Yok şartımız. Ben o zaman borup gevuramam. Avarı bu mi? Ona kadar kaç çizde alıp gelemem? İşler izi kopku avarı bu biraz mı? O zaman borup gelemem. Onam biladilarmi? Biladilar, aytganman. Mayli, yaxshi borib kel. Shahri. Telefon raqamimni qayerdan oldingiz? Mana bilasan-ku. Nimaga qo'ng'iroq qildingiz? Esiz joydami? Seni sog'inib ketdim. Bu gaplaringizni boshqa umuman gapirmay, tushundingizmi? Mana buni olingda. Boshqa meni bezovta qilmang. Mani xorlagani yetmaganidek,
Senge bergen sovg'alarimni ham bir teng qilsan-da. Unuting. Nima qiling? O'tmishni unuting. O'tmishni unutish shunchalar seni chuqur san ekan-da. Ulug'bek aka. Ota-onamning uyiga boraman deb xilvat joyda o'ynashing bilan uchrashishga kelibsan-da. Yo'q, notor uchun emas. Meni gaplarimni eshiting. Faqat notor uchun men iltimos. Qanaqa tushuning? Ha? Qanaqa tushuning? Endi menga. Sizga xiyonat qilganim yo'q. Yo'q, unda nima? Bu bizning ahd paymonimiz. Orzularimiz. Ey! Bir onun xotiniga ko'z olaytirgan. Sandagi erkaklar havasiga o'tchisan. Tupurdim seni shunaqa orzu havaslaringga. O'chir, sen hali gapirma. Ulug'bek aka, sizga xiyonat. Qo'lingni ol. Halolim bo'lgan payting. Ushamagan qo'llarimni. Endi usha olsammi? Bas qilgin. Masxara boshchilikni tushunarlimi? Senga o'xshagan ayolim bugundan boshlab yo'q. Mayna ochlini borib ikkalaving sirkda qillaring. Bu nima qilganing? Men niyatimga yetdim. Sandan alamim oldim. Meni xorlab tashab ketding. Qalay bo'lar ekan? Iflos. Soqqa bosh bo'lib o'tib ketgan, tushundingmi? Ulug'bek aka. Shoshmay iltimos. Shoshmay iltimos. Shoshmay. Iltimos, to'xting. Nimaga yolg'on gapirdi? Nahot o'z baxtimni o'zim vayron qilgan bo'lsam. Nima uchun? Shunaqayam omi bo'ladimi odam? Nima bo'ldi, tushuntir? Hammasi xato. Hammasi xato, shunaqayam odam chala savod bo'ladimi? Omi to'g'rilaymiz, xato bo'lsa, nimasi xato? Nimani to'g'rilaysan? Boshidan to'g'ri yozmagan xatoni to'g'rilaydimi? Chiq yo'qol. Boshliq ko'zimga boshqa qaytib ko'rmasin dedi. Seni deb hozir kundaga boshimni qo'yib chiqdim. Yo'qol dedim men senga. Yo'qol, chiq ko'rmay. Savodsiz. Bolajonim, bolajonim, ishonmayman men bu gaplarga. Agar o'z ko'zlarim bilan ko'rmaganimda men ham ishonmasdim, onam. Endi nima qilmoqchisan?